yoz fasli tugab kuz fasliga o'tdik yetkazganiga shukur ota bobomiz qo'pol gaplar aytishar ekan bu iqlim eshakni o'ldiradi deb eshak qanaqa mehnatkash chidamli hayvona jonivor ya'ni mana ertaga kuzgi navro'z bo'ladi mehrjon kun bilan tun tenglashadi endi tun uzayib kun qisqarib kunduzi issiq bo'lib turibdi kechasi ayoz bo'lyapti paq pach paq pach paqib kelyapti chaqalog'ini olib keladi ko'zi shapaqlagan o'zi kelyapti bunni oqqan bunni bitgan tumov bo'lgan gripp bo'lgan va hokazo nimaga chunki o'tish davrida ehtiyot bo'lish kerak kunduzi isiyapti kechasi sovuq sovuq biroz ayoz bo'lib qoldi mana shudring sham tushdi deydi bizda shuning uchun hurmatli vatandoshlar o'zimizni ehtiyot qilaylik va xususan bolajonlarni asraylik kechqurun yashayotgan xonadonni uxlaydigan uyimizni ya'ni qishloq sharoitida gum bekitib olib nima qilish ham yaxshi emas chunki ertalab uyg'onib issiq ondan tezda nahorda salqin sovuq havoga chiqsa bolani olib qoladida yana bir kasal bo'lib qolishi mumkin yoki bo'lmasam ikkinchi holat ruschasiga sквозняк deydi yelvizay bo'lib eshik derazani ochib qo'ysak ham bola uxlaganda uyqusida ustini ochib yuborib shamollab qolishi mumkin shuning uchun qiya qilib derazani o'zini ochib qo'ysakda e'tibor bersak a go'dagi borlar chaqalog'i borlar shunaqa qilib mana shu kunlarda aldanmasdan sekin o'tib olsak salqin kunlarga ya'ni ehtiyot bo'laylik moslashaylik yoz tugadi yoki qishga hali bor o'zimizni e, ham ehtiyot qilaylik biroz kasallik urchiydi endi mana shu paytda ehtiyot bo'linglar rahmatkatta